Mana bunday svarka kelgan qo'l avtomat. E'tibor beramiz. Firma Yedon. Bu ham tugab ketgan edi. Bilganlar bor, bilmaganlar bor. 13 ming rubl. Keyin mana bunday perforatorlar kelgan. Firma Fantek. Komplektatsiyadan yog'ir ko'rsatib o'tamiz. Bor. Ikkita bor, pika lopata. Karamka qo'yib sal o'rtacha perforator bo'lsin, arzon bo'lsin degan akalarga mana shu variant. Plyus so'rab kommentariy yozgan ekansiz, mana arzon variant 4,5 ming rubl 20 litr. Mana bez mishok farqi yo'q. Bitta ikkita qiziqqan akalar bo'lsa, mana 196,5 ming, 166 ming. Akkumulyator mikser kelgan 16 ming rubl. Bu qimmat, kimgadir kerak bo'lsa qiziqqanlarga. Mana bunday lazerlardan ham 5 xil variantdan zakaz qilganmiz. Paket bittasi yetib keldi. Ko'rsatib qo'yamiz mana. Pult, polni komplektatsiya, oyoq ham bor. Mana bunday arzon narsa emas, normalniy komplektatsiya, achkisi ham bor. Assalomu alaykum aka-ukalar. Bugungi videoda pol avtomat katta variant kelgan, zo'r variant, 5 kilo sim ketadigan 13 ming rubl bo'ladi. Polni komplektatsiya ko'rsatib o'tamiz. Keyin bunday so'ragan piltkarez qancha piltkarez tugab qolgan edi, olib keldik. Hozir narxini aytib o'taman. Keyin 2 xil perforator aksiya bo'ladi. Yaxshi 4,5 ming rubl zo'r perforatorlar. Videoni oxirigacha kuzating, harakat qilamiz. Qisqaroq video, чтобы yangilik bo'lgani uchun qo'yapmiz. Keyin adreslarimiz Moskvada, metro Marino 5-vxit. Telefon nomerlar qoldiramiz, telefon qilasizlar. Keyin mana shu narsalar Telegramga ham joylashadi. Telegram silkasi kommentariyada bo'ladi. Telegramga o'tsangiz hamma instrumentlar joylashtirilgan. Melichovkalar ham ko'rasizlar. Kommentariyada silka bo'ladi. Keyin kanalga podpisatsiya qilib qo'ysangiz, bitta like bosib qo'yasizlar. Что yangilik bo'lsa birinchilardan bo'lib ko'p narsa zakaz qilganmiz, kelgan yo'q. Shuning uchun kelsa arzon perforatorlar yo'q narsalardan zakaz qilganmiz. Kelsa videosi chiqadi. Kanalga podpisatsiya qilib qo'ying. Mana piltkarezimiz 1,20. E'tibor beramiz 1,20. Moshna variant mana. Firma Shijing pachimliklarda mana o'zi ko'rinib turibdi. Bu 14 ming rubl bo'ladi bu variantni. Keyin skitka narxda aytaman, bundan arzon bo'lmaydi. Чтобы to'g'ri tushunasizlar. Bu 11 ming rubl bo'ladi mana. E'tibor beramiz. Firma Fang Tools moshna variant. Keyin lazer. Lazer bor, lazeri zelonni yonar ekan. E'tibor beramiz. Mana ko'rinyaptimi? Zelonni yonadi 1,20 moshna variant bu ham mana. Turibdi mana. Bu nima ekan bu? Suv quyg'ichmi bunisi? Nima bu? Yo'q. Kachat qilgichmi bu? Polni komplektatsiya uzuni 1,20 11 ming rubl. Endi mana pol avtomat svarkamiz ko'rsatamiz. Mana bunday svarka kelgan pol avtomat. E'tibor beramiz. Firma Yedon. Bu ham tugab ketgan edi. Bilganlar bor, bilmaganlar bor. 13 ming rubl. Ekranga e'tibor beramiz. Mana sensorni gaz, bezgaz knopkadan nastroyka qilasiz. Osimkini yonganda rus tilida yozilgan daja. Ham svarka, ham pol avtomat. 5 kilo sim ketadi mana. Komplektatsiyada sim ketadigan komplektatsiyada bor. Svarka qilgani unaqa massa dirjak. Massa bu elektrodda. Kimdir kislorod ulasa ham bo'ladi, u universalniy gaz, begaz farqi yo'q, ishlayveradi kislorodni bo'lib. Keyin mana komplektda simi ham bor ekan, 2 xil 1 kilodan. Zapasnoy rolik ham bor, misol uchun 1lik, 1,2lik qalin sim qo'yaman desa ham plus perchatkasi bor ekan mana. Narxi 13 ming rubl. Narxini internetdan ham ko'rasiz, boshqa joydan ham. Firma Yedon. Modelni aytib qo'yamiz. 210 amper. Mana kimga qiziq bo'lsa 2 yil garantiyasi bilan. Что ishlaydi haqiqatan ham. Keyin mana bunday perforatorlar kelgan firma Fantek. Komplektatsiyadan yog'ir ko'rsatib o'tamiz. Bor. Ikkita bor, pika lopata. Polni komplektatsiya. Perforator garantiyasi bilan normalniy kачествоda. Tak 1 kilovat yozilgan. Film Fantek. Keyin
Karanka qo'yib sal o'rtacha perforator bo'lsin, arzon bo'lsin degan akalarga mana shu variant. Bu skitka bilan 4300 rubl bo'layotgan joyi bo'ladi. Eslab qolamiz, yana bundan arzon bo'lmaydimi? 4300 ga normal deb o'ylayman. Mana ikki xil pika lopata, 3 xil buri ham bor ekan, ichida smaskasi ham bor ekan, zapasdan shotkasi ham bor ekan. 4300 rubl. Keyin bitta ikkita pilisos so'ragan akalarga pilisos bormi, pilisos qancha deb kommentariy yozibsizlar-ku. Pilisos so'rab kommentariy yozgan ekansizlar. Mana arzon variant 4,5 ming rubl 20 litr. Mana bez mushok farqi yo'q. Keyin sal qimmatroq bor, misol uchun e'tibor berasizlar. Filtrlari bilan moshna variant 5,5 ming rubl. Bu ham 20 litr firma filosati garantiyasi. Ikkalasi ham garantiyasi bor. Keyin 7,5 ming rublga. Bu ham cho'tka variant. E'tibor beramiz. Garantiyalari bilan bu 25 litr, bular 20 litrdan. Rozetkasi ham bor, plus mana rozetkasi ham bor. Bu variantimiz 13 ming rubl. Keyin bitta ikkita qiziqqan akalar bo'lsa, mana 196,5 ming, 166 ming, 220 miz 7,5 ming. Tepada mana 250 imiz 9,5 ming. Keyin pol avtomatlar 10 minglik variant bor. Desanta ham, bu ham pol avtomat 10 mingliklar ham bor. Keyin 6 minglik variant pol avtomatimiz ham bor. Nima qiziq bo'lsa, xullas kommentariyaga yozasizlar, bir videoga qo'shib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Kimga nima qiziq? Keyin mana yangi mikserlarimiz ham akkumulyatorli mikser kelgan 16 ming rubl. Bu qimmat, kimgadir kerak bo'lsa, qiziqqanlarga omon ko'rsatamiz. Regulator skorosti ham bor ekan. Arzon variant 3 ming, 4,5 ming, 5,5 ming boshqa variantlar ham bor. Mana bunday lazerlardan ham 5 xil variantdan zakaz qilganmiz. Paket bittasi yetib keldi. Ko'rsatib qo'yamiz mana. Miloko yozilgan variant, Miloko yozilgan. 4D. Past baland tepa ekran, hamma tomonga 360 gradus. Polni komplektatsiya, ikkita akkumulyator, zaryadni ko'rsatadi ekranda. Mana zaryadni ko'rsatadi. Mana 96% zaryadni ko'rsatadi. Polni komplektatsiya, oyoq ham bor. Mana bunday arzon narsa emas, normalni komplektatsiya, ochkisi ham bor. Narxi 4,5 ming rubl. Kimga qiziq bo'lsa, mana oyog'im bor komplektda. Pult ham bor, telefondan ham ishlaydi. Mana Bluetooth telefondan ham ishlaydi, Bluetooth ham bor. Polni 4,5 ming rubl. Boshqa 3 xil, 4 xil keladi. Kanalga podpisatsiya qilib qo'ysangiz ko'rasiz srazu. Makita variant, hamma boshqacha dizayn, akkumulyatorning moshna variant, boshqa variantlar keladi. Podpisatsiya qilib qo'yasiz, что ko'rasizda. Yo bo'lmasa Telegramga o'tib podpisatsiya qiling, Telegramga sразу joylashtiriladi. Harakat qilib qo'yamiz Telegramga. Videoga ko'rib turibsizlar, savollar bo'lsa kommentariyaga yozamiz. Keyingi videolarga yangi instrumentlar kelsa harakat qilib qo'yamiz. Kimdir eshitmay qolgan bo'lsa, adreslarimiz Metro Marino, telefon nomerlar bo'ladi. Videoni ko'rmasdan adres deb kommentariyaga pastdan yozasizlar. Adres videoni ko'ring, bo'lmasa telefon qiling, shu yerga telefon nomer bo'ladi-yu. Ve Telegramga kiring, telefon qilsangiz to'shna adres aytadi. Metro Marino, Marino Ro'sha emas, Metro Marino 5-virxdan chiqasizlar.